alaykum dizlar. Bugun mana bu oddiy o'zimizning majjivelnik topish qiyin bo'lmagan daraxtdan bonsay yasashga harakat qilib ko'ramiz. Bu yerga juda ham yomon tuproq, ko'chadagi tuproqlardan yerdan kovlab olingan. Hozir bu tuprog'idan ajratamiz, keyin sformirovka ishlarini boshlaymiz. Biz oldin sformirovka ishlarini boshlashga qaror qildim, chunki ildizlar ochiq paytida pachalarmaslik kerak deb o'ylayman, qurib qolishi mumkin. Xullas, boshladik. Boshladik. Mana bu narsa Odiy plastik idishdan foydalanamiz. Ichida mana setka bilan yopilgan. Sababi ichidan boyagi tuproqlari to'kilib ketmasligi uchun. Birinchi qiladigan ishimiz hozir bunga sintop chiqamiz. Endi qiladigan ishimiz bunga keramzit solish. Keramzit qaytadan tayyorlagan
Krogumaz. Keramzit. Keramzit ve torf. Daraxtimizni kashoqqa sirtirib olamiz. Simlar bilan bog'laymiz. Thank you.
Do'stlar, hozircha ishimizni tugatdik. Endi faqat mana shu joyni sformirovka qilish bu qoldi xolos. Hozir yana ishlab ko'ramiz. Xo'sh, endi sformirovkani boshlaymiz.